o'zingiz sayyoraga borib kelishingizdan maqsad demak prezidentimizga xabar olib kelgansizda u yerdan a? To'g'ri. Beda qo'shnilaringiz, yaqinlaringizning munosabati qanday sizga masalan? Tanishlaringiz. Bu yerda 12 milliard odam bor ekan. 12 milliard. 12 milliard odamni qo'lida tarilgan. Chimanazar aka, o'zingiz sayyoradagilar odamlar ham musulmonmi ular ham qanaqa? Dini nima ularni? O'zbekiston jahon chempionatiga chiqa olaydimi qachondir? Men o'sha futbolda qatnasam aytib berishim mumkin. Значит, edi ham o'lim bor. O'lim bor. Har 1000 yilda. 1000 yildan keyin garantiya yo'q. Bolalarim endi sizni ermaklayapti bular. Degan nuqtai nazardan menga ba'zilarni gapirib ham qo'ydi. Birinchi nima qilganda 90-yilda olib ketishda 5 yil kuzatgan ekan. Yuqoridan kim aytadi endi? Endi u yerdan ruhlar aytadi. Ruhlar aytadi. Ha. Buni endi o'ta sirli tomonlari bor. Buni hozircha to o'zimizda prezidentimizga aytilgan muhim gaplar bor-da. Aytdingizmi? Bizni ko'rib turgan odamlarga, ishonmatganlar bor baribir. Sizlarga nima deya olasiz? Sizning o'zingizni musulmonmisiz deyishyapti. Alhamdulillah musulmonmiz. O'sha yerdan, o'zini yeridan jannatga 35 minutlik yo'l tarilkasida. Bu video nima gap TV va Namanganliklar kanaliga maxsus olindi. Dashi crack. Assalomu alaykum Jumanazar aka. Sudyamizga Namanganliklar Telegram kanalini ofisiga xush kelibsiz. Rahmat, rahmat. Bu video hozir intervyu muxlislarni bergan savollardan kelib chiqib intervyu uyushtiryapmiz. Bu Namanganliklar kanalida va YouTube'dagi Nima gap TV kanalida chiqadi. Bundan keyin yana boshqa joylarga ham balki tarqab ketarsiz. Yana ham mashhur bo'lib. Albatta, albatta. Yaxshi. O'zi Uchqo'rg'ondansiz? Ha, Uchqo'rg'onda Qayqa qishloq saytidanmiz. Agronomdan. Yaxshi. O'zi kimsiz? O'zi oldin nima ishlatgansiz? Biz shu yoshlik paytimizdan obis polkomda ishlaganmiz. Keyin organda Ugolar Roskada ishlaganmiz. So'ng mana bu obis polkom orqali cho'llarga nima qilishda cho'lga jo'natib olgan. Bu yerda glavniy injener, zamdirektor. Cho'lga nima deganlar? Cho'lda paxta ekkanmiz. Cho'lga paxta ekkanlar. Cho'lga. Sirdaryo obislariga jo'natib olgan. Jizzax obislariga. Paxta cho'lda yaxshi bo'ladimi? O'sha yerda ko'proq ishlab, o'sha yerdan keyin pensiyaga chiqdik. Shunaqa ishlar qilganmiz. Ha, yaxshi. Endi muxlislarning savollari juda ko'pda. Asosan haligi tarafga voqeasidagi mashhur ketdingiz-ku, to'g'rimi? Hali ham o'sha gaplarda qolasizmi? Haqiqatni olib ketdimi? Bu bor haqiqat. Mana reklama qilargan, klientlarimizni bitasi mana reklama qilib. Man realni gapiraman, to'r oy oldi, man GDT 63 kg dedim. Akalar reklama qildi, oldim Semir Tradium dorini. Semirdim, hozir 75 kilo chiqdim gap ochig'i. 12 kilo semirdingiz? Ha, 12 kilo semirdim, to'r oy ichida. Bu orada soqol chiqaradigan omil. Soqollar ma'matlarda yo'q edi, mana xudoga shukr, mana shu to'r oy ichida addicha soqollar chiqdi, ves oldim. Endi yana muni qiziqtirishdi akalar. Mo press chiqaradim. Press chiqaradim. Shuni olyapman, mo bu yerda yana minaksi akalar iltimos qiladi, olib ketyapman shuni ham bolalarga. Mani ko'rib qiziqishib haqiqatda klient bo'lyapti. Akalar rostdan aldamas ekan. Ishonsanglar bo'ladi. Savolni mana reklama, nimaga reklama qilaverasizlar deydi. Mana rezultat mana tri guvohlar mana Farg'onadan ekan. Farg'onadan akalar. Rostdan realni shu narsa. Aldash yo'q, o'zbeklar necha yildan beri ishlab turib hisob savdo hamaynaga foyda keltirsa keltiradiki zarar emas. Mana aka, mana tri guvoh soqolni ko'rib turibsizlar. Semirtilo aka. Bu o'zingizga preska. Preska. Buni ham natijasini aytaman xudo xolasa tez orada. Akaga ishonsalaring bo'ladi. Aldamas ekan xudo xolasa. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. U reklamanga deb yozmaydi-da bag'iga endi akalar. Buni yozmanglar. Realni ekan reklamalar rostdan. Akalar sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. O'zingizlar uchun ham e'tibor beringlar akalar. Tariga mana 90-yil yilda bir marta olib ketdi. 2018 yilda ikkinchi bor olib ketdi. Ikkinchi bor olib ketishda meni farzandlarimni ko'rsatishga olib ketgan ekan.
Ha, bu yerdagi farzandlaringiz. Ha, bu yerda 120 ta farzandim bor. Hozir hammasi uyli joyli bo'lgan. Davlat tomonidan 12 xonali uylar berilgan. 12 xonali uylar. Nima farzand ko'p bo'lar ekan bu tomonda? Masalan, O'zbekistonda bu yerda farzandni ko'p bo'lishligi hali aloqa yo'li bilan emas. Bu sun'iy qochirish. Endi hali DNK orqali endi yerda ham shunaqa bo'lib turibdi hozir baribariga. Nimasini oladida? Bitta insonni DNKsini oladida, o'sha ayolga nima qilsa, o'sha homilador bo'lib chiqadi. Hali bunoq tanasidan nimadir o'sha ozgina nimasini odamni DNKsini olib, boshqa ayollarga homilador ayollarga organizmiga tashsa, o'sha homilador bo'lib tug'iladi. Endi shunaqa yo'l u yerda sal boshqacharoq. Yo'q, u yerda boshqacharoq. Chunki bizni jannatni 3-chi darvozasiga olib borganda o'sha yerda o'zga sayyoraliklar jannat Jannatga 35 metrlik yo'l. O'sha yerdan, o'zini yeridan jannatga 35 metrlik yo'l tarilkasida. Yaxshi. Mayli, bu nimaga qaytamiz yana? Jannatning 3-chi darvozasiga yana qaytamiz. Hozir o'zi sizlarga internetda mashhur bo'lib ketganingizdan keyin ko'chada tanishyaptimi? Ko'chada ko'rib qolsa, masalan, boyam qiziq voqealar aytib ketdingiz. Ko'chada to'g'ri. Ko'chaga chiqdim. Şu kegen adam cumanazar ekemiz soracak. Konu koşuyorlar, kardeşler. Yok ki bu mahallelerini koyuyorlar. Mahalleler hamması 100% bilip koyuyor. Mahalleler, kardeşler, hamması bunlar hamması 100% bilip koyuyor. 7 yaştan 70 yaş geçecek ama tanısa gerek. Tanım oldu, tanım oldu. Taşta gözümüz. O zaman da yeniden geldi artist bulamam, teyzer geçecek ama var ki. O pül bir yerden mücadele başka bulamaydı. Doğru, doğru, doğru. Doğru mu? Yeni bir an bir Allah'ını mucizasi bo'lsa kerak. Ha. Chunki men ham o'ylamaganman bunchalik bir mashhur bo'laman deb. Yaxshi. Mana kimni qarasangiz, Jumazar aka, Jumazar aka, Jumazar aka deb so'rashib, quchoqlashib, ashunaqa hollarni ko'ryapmiz. Ko'chaga chiqdik. Ha. Televizorga ishga kiribsiz deb eshitdim men. To'g'rimi? Televizorga mana chiqib, oltin kalit yana bosh ko'rsatuvda chiqdingiz, ha? Chiqdik-a. Wi-Fi'dan chiqdi. Mana oltin kalitdan taklif qilishdi, bordik. Bu yerda ham shu qo'limizdan kelgancha shu mahoratni ko'rsatdi. Ha. Lekin ishga kirganim yo'q men televizorda. Yo'q, oylik berishadimi, berishmaydimi? Yo'q, yo'q. Oylik berish. O'zlari olib ketishadi-da, lekin o'zlari olib ketib, o'zlari Namanganda kim bilmasa, endi Uchqo'rg'ondan Toshkentgacha desak, mana shu 5-6 soatlik yo'l tez yursa, o'shandaymi? Ha, bitta mashina jo'natib, o'zingizni olib ketishyapti Toshkentga. Televizorga borishim. Ha. Yoki bo'lmasa, yo'l kirani beryapti. Shu bitta mashinani zakaz qilib boryapmiz. Yaxshi. Yani oltin kal endi ko'pchilik ko'rdi uni, qiziqib ko'rdi. Haqiqatdagi nimaning ichida nima borligini topyapsiz-da? Albatta. U qanaqa qilib, qanaqa sizga nima bo'ladi, aniq bo'ladi bu narsa, qanaqa topasiz? Endi bu oltin sandiqda ichidagi narsalarni topish bu birinchidan Allohning mo'jizasi. Men ham shu u yerdan yuqoridan aytib qoladi. Yuqoridan aytilganda quloqqa ha, olanchi narsa, bir narsa bor, deydi. Mana shunaqa narsalar bor deb aytib qo'yadi, keyin shuni aytamiz. Yuqoridan kim aytadi endi? Endi u yerdan ruhlar aytadi. Ruhlar aytadi. Ha. Ha, farishtalar yoki jin emas, ruhlar. Yo'q, yo'q. Farishta. Farishta dediniz, esimga soldingiz. O'sha farishtalar aytadi. Ha. Ha, farishta degani. Ruh emas, farishtalar aytadi. Ha. Yaxshi. Endi odamlarni qiynayotgan savol. Hop. Endi ko'pchilik bir O'zbekistondan bir chetga, Rossiyaga ham yo'q, Qozog'istonga ham chiqolmay bitta O'zbekistonni ichida yashab umr o'tib ketadi-da. Ha, albatta. Endi tem bo'lsa sizga o'xshab o'zga sayyoraga borib kelish, u kosmonavtlar nechini o'qiydi bunga, to'g'rimi? Ha. Shu nimaga aynan sizni olib ketdi, boshqalar emas, nimaga? Endi bu ham bir Allohning mo'jizasi bo'lsa kerak, chunki meni birinchi nima qilganda 90-chi yilda olib ketishda 5 yil kuzatgan ekan. Ularni aytish bo'yicha. To'g'ri keladimi, yo'qmi deb. Bizni nimamizga to'g'ri keladimi? Uni ichi qanaqa, odam bilan gaplashish muomalasi qanaqa, birovga yomonligi bormi, yo'qmi?
Mana shunaqa tomonlarimni 5 yil ichida analiz qilib bo'lgan ekan. 90-yil yillarda siz aytganingizda cho'lda bo'lgansiz-a? Sizlar zamonlarda? Yo'q, 90-yil yillarda men o'sha To'g'ri. Cho'lda aytdingiz-ku? Paxta ekkanman dedingiz. Paxta ekdim. Shu men ekmaganman, chunki boshqarga rahbarlik qilganman. Yaxshi. Demak, o'z savolida yaqinda 2018da olib ketgan. Endi shu yana bitta savol paydo bo'ladi shunda. Qarang, 2018 hozir bir 2019dan tugab boryapti-da o'zi noyabrga, yana 2 oydan keyin tugaydi, 1 oydan keyin tugaydi. Nimaga 2018 yil may oyida olib ketgan bo'lsa, bu yangilik faqat 1 yil, 1.5 yil o'tib odamlarga ma'lum bo'lyapti. Aytmaganmidingiz shu paytgacha? 18 yilda o'sha yerga borib hamma shart-sharoitlar tanishib bo'lganimdan keyin bu yerda bizda prezident, bu yerda podshoh. Podshoh tomonidan 18 yilda hech qanaqa gap-so'z bo'lmaydi. Faqat 19 yilda avgust yoki masalan iyun, avgust oylaridan amalga oshirasan. Ha, demak bir yil hech kimga hech narsa aytmaysan, keyin mayli bir yil o'tib gapirsang mayli deb sizga aytishgan. Chunki buni endi o'ta sirli tomonlari bor. Buni hozircha to o'zimizda prezidentimizga aytilgan muhim gaplar bor-da. Aytdingizmi? Yo'q, hali prezidentimizga hali uchrashganimiz yo'q. Endi bu nimani aka ko'pchilik odam ko'radi. Prezidentga aytadigan gapingiz bo'lsa, mabodo shu yerda sal uchini ochib qo'ysangiz ham bo'ladi, balki o'ta sirli bo'lsa, mayli hammasini aytmang. Yo'q, bu o'ta sirli. Chunki o'ta sirli. O'sha o'zimizni rahbarimiz, otaxonimiz, o'sha prezidentimizga aytmasak, chunki buni xalqqa aytolmaymiz. Ha. Xalqqa kelgan o'sha otamizga, rahbarimizga aytib bo'lgandan keyin kelgan aytsak bo'ladi. Ungacha undan boshqa insonga biz aytolmaymiz. O'zingiz sayyoraga borib kelishingizdan maqsad, demak, prezidentimizga xabar olib kelgansiz-da u yerdan-a? To'g'ri. O'sha yerda podshohi tomonidan juda katta topshiriqlar bergan. Ana shu topshiriqlarni tinchlik yo'lidan ish qilib, tinchlik yo'lidan. Davlatimizni nihoyatda katta boy badavlat bo'lib kelish ketishi anaqasi. Demak, xudo xohlasa boy bo'lib ketishi ham mumkin o'zi. 2040 yildan boshlab bizda prezidentimiz 6000 ta odamidan Arabiston prezidenti, Tojikiston prezidenti va Qozog'iston prezidentlari birgalikda o'sha yurtga olib ketadi. O'zga sayyoraga to'rtta davlat prezidentlarini olib ketadi demoqchisiz. Nima maqsad? Shu bilan birga shu 6000 ta odamni o'sha yerga olib borib 5 oy mobaynida bizning mamlakatimizga juda katta yirik mutaxassis meditsina sohasida ishlaydigan olimlar qilib chiqarib beradi. O'sha Jumanazar aka mana hozir mana jonli efir ketyapti. Jonli efirda mana hozir foydalanuvchilarimiz savol berishyapti sizga. O'zga sayyoralarda tuzilish qanaqa bo'ladi, qiziqishyapti. Ko'rinishi. O'zga sayyoralarda ko'rinishi negir bashara biroz kulrangga ham o'xshab ketadi. Lekin bo'ylari uzun. Bizda qanday inson bo'lsak, o'shalarda ham xuddi ana shunday insonmiz. Sizni bolalaringiz qanaqa, kimga o'xshabdi? Bizning bolalarimiz o'sha yurtdagiga nisbatan 10-15% o'zgardi. Sizga o'xshagan joyi bormi? Endi menga o'xshaganligi hali nima qilingan yo'q. Ya u o'ylanib, o'ylay joylayib ketgan-ku odamda, bolalarga. O'ylanib, demak, 91 yilda ular avtomatik u apparatdan chiqqan. Demak, uni inson zoti tug'magan ular. 1 yil ichida o'zi apparatdan chiqib o'zi apparatdan bo'lgan. Ularni bizni haligi ayolimdan meni qonimda olib, ular apparatdan o'sha 9 oy mobaynida apparatda turganda keyin men o'sha apparatlarni ham ko'rdim. Apparatga solib, mana shunday nimada fabrikaga solar ekan. O'sha fabrika kattalashib odam nima bo'lganda apparatni shirinlavar ekan. Keyin apparatdan suv olib turib, keyin yo'rgatilar ekan. Yana bir savol,
Boya kirganimizda aytdingiz, kameralarni ko'rsatdingiz. Endi qanday kameralar bo'ladi mana? Hozir bizni tasvirga olyapti mana kameralarimiz. Keyin mana ular qanaqa tuzilishda bo'ladi endi kameralar? Boya aytdim. Ularda kameralari bunaqa katta emas. Kechkina mana barmoqday degan bor. Eng kattasi mana shunday bor. Ular o'zining maxsus qo'llatmalari bor ekan. Men ana o'sha o'rnatmalarga tushib ko'rdik, tushib oyda. Al, demak, oy dedingiz, ikki marta aytdingiz, o'zga sayyorami, oymi? Hozir aniqlab o'tashni so'raylik. O'zga sayyoradan oyga keladi. Oyga keladi. Demak, bitta sayyora boshlamiz, yerda yashaymiz, faqat yerda emas, ular boshqa yerga ko'chib-ko'chib boradilar ekan-da mehmon. Yo'q, yo'q, ko'chib-ko'chib ketmaydi. Mana bizda biz qayerga ko'chamiz? Masalan, biz yer shahri. Ichkariga ko'chib keta olmaymiz. Borib kelib turarkanda qayerga ko'chish mumkin? Lekin ularni ular ham ko'chmaydi hech qayerga. Faqat mana bu apparat bilan biz O'zbekiston, ya'ni yer shahrini rasmga olish uchun o'zi maxsus joylari bor o'sha yerda. Nimada? Oyda. Xo'p, voy aytdingiz haqiqatda. Oydan turib yerdagi odamlarni kuzatib turar ekan ular. Nima maqsadda kuzatadi ular? Kuzatishi bizda ko'proq 3ta insonni kuzatadi. 3ta inson. Kimlar bular? Endi buni ayta olmaymiz. Ha, endi bizning prezidentimizga gap aytib olgan bo'lsa, endi bittasi prezidentimiz bo'lsa kerak balki, ha? Endi bu yog'ini endi bu qachonki mayli sir bo'lsa, otani oldiga borib gaplashganimizdan keyin chiqarishimiz mumkin. Endi jumlaga 3ta apparat 3ta odamga qaratilgan. Bu qachon sug'da qilinadi? Har juma kuni. Boshqa vaqt o'chib turadi. Har juma kuni yonadi. Chimanazar aka, o'zingiz sayyoradagilar odamlar ham musulmonmi ular ham qanaqa? Dini nima ularning? 200% desangiz ham, 500% desangiz ham hammasi Qur'on. Ha, Qur'on kitob o'qiydi endi. Qur'on. Musulmon o'sha ular o'sha 18 ming olamda birinchi yaratilgan joy. Ha, ular birinchi yaratilgan, keyin odamzod keyin yaratilgan bo'lsa. Keyin bizni sharlar yaratilgan bo'lishi mumkin. Demak, endi muxlislar keyin ba'zi bir diniy domlalar ham savol berishganda, bu inson asli musulmonmi deb sizni so'rashyapti. Siz o'zingiz musulmonmisiz deyshyapti. Alhamdulillah musulmonmiz. Shuning uchun O'zbekistonda yashab musulmon bo'lmaydimi? To'g'ri. Payg'ambarimizga iymon keltirgansiz, ha? Albatta. Muhammad sallallohu alayhi vasallamga. Endi bizga yoshidan o'rgatishadiki, ana payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallam oxir zamon payg'ambari deb o'rgatishadi yoshlikdan. To'g'ri. Oxir zamon payg'ambari. Endi u kishidan oldin qancha ming payg'ambarlar o'tgan bo'lsa ham, jannatni uchish darvozasi u yoqda tursin, o'sha ko'pchiligi dasha arshaloga ko'tarila olmasdan yerda o'zlarini o'sha xudo tomonidan topshirilgan vazifalarni bajarib o'lib ketishgan payg'ambarlar. Bir nechta qo'l bilan sanoqli payg'ambarlar jannatni ko'rishgan, xudoni ko'rishgan. Siz 3-chi jannatga chiqdim deyapsiz. Albatta. Endi oddiy insonsiz. Oddiy inson bo'lib turasizmi? O'sha 3-chi jannat ke borganimizni kim aytyapti? Masalan, men bilmayman qayerga borganimni. Bu yerda 3-chi darvozaga kirgandan keyin Jabroil alayhissalom, Xizr alayhissalom, keyin odam ota. Mana shu 3 chalasi sizni kutib oladi bu yerda. Xo'p, sizni kim kutdi? Kim aytdi sizga mana shu 3-chi jannat eshigida kim aytdi? Mana haliga o'sha podshoh bilan men yana bir ayol, yana bir qiz, xullas qalan 5ta odam shu tariqasida o'sha jannatga olib bordi. Jannatga olib borganda birinchi darvoza ham o'zidan-o'zi ochilar ekan, ikkinchi deriz nima ham o'sha odam borayotganda ochilar ekan. Uchinchidan uyog'iga o'tib bo'lmas ekan. Uchinchi darvozadan uyog'i Allohdan qaysi. U odam erib ketadigan yerga o'taman desa. Endi shunaqa deb tushuntirdim men. Ko'rganim yo'q. Endi biroq o'sha yerga borganingizdan keyin biz bilan 5 kishi u yerdan 3 kishi o'zlarini tanishtiryapti. Men Xizr alayhissalomman deydi. Xizr alayhissalom
Aslı tiriler ki, yerde insanlar bile yürgeller ki. Yok, yerde ben o şey cennette gördüm, bir de görmedim, yerimizde görmedim. Yani bugün, cümleleri ki korset olayda doğru aktif yürütüsünüz, ha? Kup narsalarını. Bu futbol bu Özbekistan terma jamoasi hozir bizga mana shu Falastin bilan o'ynadi. Falastin bilan o'ynadi O'zbekiston terma jamoasi. Nima deb o'ylaysiz? Kim yutadi? Jumlazar aka mana. Yo'q, men bu savollarga javob bermayman. Chunki o'sha insonlarni men ko'zim bilan ko'rishim kerak-da. Men insonlarni ko'rmasam ham, siz qutini ko'rgansiz, aytib berasiz. Ha, qutini ko'rmadim. Endi futbol muxlislari haqiqatda qiziqadi-da. O'zbekiston jahon chempionatiga chiqa olaydimi qachondir? Ben o şey futbolda katnasam eti verişim mümkün. Jahon chempionatiga çıkış çıkmasın. O geçer ben prensip yapıyorum. Bugün Uzbek kıvayımızda agar... Sizden olup borsak demek... Sizden olup borsak futbolge. O yerde her futbolcu gelmemezden durup ayeti beri olasınız demek. Birincisi... Korasız, stadyondan durup masana, VIP zona olsak, stadyondan ha? Futbolcudan korasız, ayeti beri olasın. Agar... Osha sharhlovchi bor-ku. Osha sharhlovchi yon bosh bo'lsa, aytib beraman. Sharhlovchi. Davron Fayziyevlar osha alohida xonada o'tiradi-da. Parki, parki. Im shunaqa imkoniyat yaratdi kelishar. Jumanazar aka, mana oldingi intervyuingizda ham aytgansiz-da, masalan, 8 metrlik kompyuterlar bor degansiz-da. Osha mashinalar qanaqa? Kompyuter 8 metrlik bo'lsa, masalan-da, mashinasi bormi ularning yo o'zi uchib yuradi shunaqa narsani? Bu yerda mashina degan narsa yo'q. Ha, mashina yo'q. O'shani nima deyiladi? Mashina yo'q. Hammasini bu yerda 12 milliard odam bor ekan. 12 milliard. 12 milliard odamni qo'lida tarilgan. Qo'lda tarilgan. Mashina yo'q, uchadigan. Bizda nima deyiladi? Boshqa sayyoraga borib kela oladi, xohlagan, ha? Xohlagan sayyoraga boradi. Ana. Xohlagan sayyoraga. 12 milliard bo'lsa, nima podshohi bormaysizlar deb nima qilib qo'yganmi yerga? Yo'q, endi bizga qachon ki o'sha podshoh tomonidan ana bitta tayyorgan buyurgan ekan kelib bizni olib ketdi. Lekin hamma narsa podshoh deb berdi. Ha, keyin men qarab o'tkazib bor intervyuingizni ham aytgansiz-da. Masalan, edi hokimlar bo'lmaydi, lekin mahalla komitet bo'ladi degansiz. Ha. O'sha rostdan rost gapmi? U mahalla komitet bo'ladi. Mana endi u yerda hokim deyilmasa. Ha. Lekin mahalla komitet bor ekan. Mana bizda Namangan oblasi, Andijon oblasi, Toshkent degan joylar bor. Ularda endi hokim hisoblanadimi yoki boshqa tilda gapiradimi, lekin bu yerda rahbar bor. Lekin mahalla komitet deydi. Mahalla komitet mana masalan 500 ming, 600 mingga rahbar odam. Mahalla komitet. Lekin mahalla komiteti 99% bu yerda odamlar avliyolar. Ha, avliyo. Avliyo. Lekin 1% yomon odamlardan chiqib qolarkan. Ana shu yomon odamlarni mahalla komitet tomonidan birinchi, ikkinchi, uchinchi bor ogohlantirarkanda keyin yana shu har xil ishlarni qiladigan bo'lsa, uni muzlatib tashlanadi. Ha, demak, endi sud, prokuratura, bunaqa narsa yo'q. Yo'q. Sultan yok, prokuror ham yok, qamagan. Demak, mahalla kamtot xalqot. Faqat mahalla kamtot. Jazo muzlatiladi. Faqat jazo muzlatiladi. Bu o'lim degan, boshqa qayd etilmaydi. Ha, значит, edi ham o'lim bor. O'lim bor, har 1000 yilda. 1000 yildan keyin garantiya yo'q. Ulardagi ana bu aylanib ketadi, masalan, uylari bo'ladi ularni. Uylar? Uy bo'ladi mi? Ha, 400 etajli uylar. 400 etajli? Nima qiladi o'shancha etajli odam? Ha, 12 milliard odam bo'lgandan keyin. Ha, ha. Endi 400 etajli uyda ichida endi necha ming odam yashasa, o'sha yashaydi-da. Ha, masalan, har bitta men o'sha yerda yashaydigan bo'lsam, 12 xonali uy berar ekan. Mana, Jumanazar aka, hozir mana farzandlaringiz bor dedingiz, qancha? 120 ta. Hozir bizda shunaqa savol bo'lyapti. Jumanazar akaning farzandlari bor edi, shu 100 dan ortiq farzandlari bor. Hatto o'sha ismlarini 3-4tasini ismini aytib bera olaylar. Men ismlarini o'shalar o'zlari qo'yishgan. Ha, lekin men ovozlarni aytdim menga. Ayollaringiz juda ham esimdan chiqib qoladigan ism. Erdagi xotinlaringizcha nechta xotin? Bitta. Bitta xotin. Ismi nima uni? Bilmayman.
Qodira aytgan o'sha vaqt. Ko'rinishi kimga o'xshaydi? Ular ko'rinishi ham negrga o'xshagan, kulrang. Ha, u ham shunaqa, sal negr bo'lsa-da, kulrang. Bizi chiroyliroqmi undan? Shunaqada chiroyli. Ana. Shunaqada chiroyli kelishgan. Mana bu qizga o'xshab ketadi. Ko'zlari ham qorqoq. Bu qiz negr emas-ku? Yo'q, negr bo'lmasa ham o'xshab ketadi-da. Yo'q, demak, ayollar ham chiroyli. Ayollar ham chiroyli. Ayollar ham chiroyli. O'xshash ki tomonlar. Bizda masalan mashinadan nima yekilsa, o'sha yerdan o'shanaqa narsa yetkazadi. Xuddi shunaqa, lekin ular paxta, makkajo'xori, sholi, bug'doy mashinaga o'xshagan sherda yetkazgan narsa o'shanda bor. Keyin hozir nima tarqadi, gap-so'zlar tarqadi. O'zingiz hayotingizda uylanishga so'rovlar yo'q. So'roq so'roq uylanishga bir ro'yxat taklif qildi-da, uylanishga 20 million so'roq deganda bu yerda hech qanaqa soliq degan narsa yo'q. Inson zotiga soliq yo'q. Ha, umuman soliq yo'q. Yo'q, soliq yo'q. Lekin ishlash jarayonida 3 soat ishlayman. Aslida, mana shu kabinetda men 3 soat ishlaymanda, orqamdan yana kelib ishlayman. Men o'rnimga o'tiradi, men kelib o'raman 3 soat ishlayman. Mana shunga 3 soat ishlaganimda bizni pulda 3,5 million to'lab ketdi. O'ylagan soatiga 3,5 million. Ha. Demak, o'sha qanaqa farq qiladi? Ular pulni biladimi masalan kursda? Aslan u kursini bizni pul bilan uni kursin men tabovatini bilmayman. Biroq qara, o'sha podshoh aytyapti, mana biz 3 soat ishlaymiz. 3 soat. Mana shu odam 3 soat ishlaydi. Mana shu 3 soat ishlaganida sizlarning pullaringizdan 3,5 million pul to'laymiz. Demak, o'zlarining pulida endi bilmayman qancha pul. Menga tushunish uchun bu yerda soliq yo'q bo'lsa, oyida ko'p bo'lsa, 400 tonlik uylar bo'lsa, hayotga bo'lsa, zamonaviy ancha rivojlanib ketganda tasavvurlaylik. U kelgan pulni nimaga ishlatadi odamlar? Hammasi arzon bo'lsa kerak bari. Nimaga ishlatadi ular? Men masalan o'sha aytaman, podshoh imom xatib bilan biz bitta magazinga kirdik. Podshohning qo'lidagi soatni menga yechib berdi. Hello, akimaringiz? Menga u oqqon bu yerga. O'zi ushlab turgan bu yerda. Magazinga kirish uchun berdi. Podshohlar endi kirib ketaverdi. Menga o'sha taxt qo'ydi-da, o'sha bilan magazinga kirdi. Podshoh aytdi, endi men yerdan nima olaman? Men prosta ko'rganini kirdik dedim-da, podshoh aytdiki, oling anavdan dedi, anavdan oling, bundan oling. Kabinetingizga borganda sharbatini ichamiz dedi. Bu nima ishlayman? Ke, bu yerda choy degan narsa bo'lmaydi. U suyuqlikmi, qanaqa nima edi? Sharbatdan, sharbat. Ha, sharbat. O'lik sharbati, ha? Har xil mevalar sharbatlari. Demak, sharbat ishlaydi demak. Sharbat, bu yerda sharbat ichiladi. Ha, qanaqa u farqi bormi? Yo'q, nihoyatda zo'r. Nihoyatda shirin odam ichsangiz ichkingiz keladi degan narsa. Sharbat. Kayf yemaydimi u? Yo'q, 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 unaqa kayf. Hozir yana yasa yana chalindingiz? Ya qani edi hozir o'sha. Umuman ana choy ichmasdim. Hozir men choy ichmayman. Ha, hozir faqat dastur ichaman. Dastur. Ha. Yaxshi. Demak, sharbat yaxshi bo'lganda o'rgatib qo'ymaydimi o'ziga? O'rganganingiz bilan bu sharbat ko'p. Bunda hali masxaradigan narsa yo'q. Ular masxaradigan narsa umuman ichmaydi. Bilmaydi ham hatto. Araq desam, bu nima o'zi bilan? O'rganishingiz kerak edimi? Bir olib manadan bir uch to'rtta anardan oling, boshqa asardan olib bir olib ko'rsangiz sotib ko'radi de. Tatimaydi. Endi beda qo'shnilaringiz, yaqinlaringizni munosabati qanday sizga masalan? Tanishlaringiz. Endi qo'shnilarimni munosabati tuzay. Lekin o'zimni farzandlarim haliga internetga multfilm bo'lib chiqdi. Ha. Hozir mashhur bo'lib ketdingiz endi u iloji. Multfilm chiqqandan keyin bolalarim endi sizni ermaklayapti bular. Degan nuqtai nazarda menga ba'zilarni gapirib ham qo'ydi. Lekin rostdan bo'lib kelgansiz siz. Rost bo'lmasa men bu narsalarni qilmayman. Rostdan. Nechta farzandingiz bor bu uyda? Nima qilasiz? 6 ta. 6 ta farzand. 6 ta farzand. Ha, hammalari uyli joyli. Hammasi uyli joyli. O'zingizlar nasibingiz? Ay, rafat yashaysiz. Ha. Bo'lmasa, hop, bizni ko'rib turgan odamlarga, ishonmatganlar bor, baribir, shularga nima deya olasiz?
ishonmay o'tirganlar. Endi baribir ko'pchilik buni ko'rganda kulib qo'yaramiz. Endi aziz birodarlar, bu narsaga siz ko'rmaysiz, ishonmaysiz. Xohlang ishoning, xohlang ishonmang. Vaqtlar kelib, siz ham o'sha joyga borasiz. 40-yilda borasiz. Agar o'sha joydagi podshohning kompyuteriga tushgan inson albatta o'sha yerni ko'radi. Tomoshabinlarimizdan xayrlashamiz. Aziz do'stlar, videoni ko'rdingiz, tushunganlar bu narsani bemalol tushunmagan bo'lsangiz kerak o'zingiz. Xo'p, savollar bo'lsa kommentariyada yozib qoldirasiz, yana qanaqadir savollar bo'lsa, balki ko'rishamiz, yana qanaqadir savollar. Tomoshabinlarning xohishi bilan kelganmiz-da, bir joydan turib-turib, siz bilan suhbat olishimiz shu tomoshabinlarning xohishi bilan bo'lyapti. Demak, homiylarimiz, o'zga sayyoralardan mana bunaqa narsani beraverishdi sizga. Yana bittasi bor mana endi. Homiylarimiz aktiv pro parashyutlari. Bu narsani to'liq nimasini yana ko'rasizlar. Namanganliklar kanalida ham ko'rasizlar. Nima gap TV uchun? Xo'p, bu video Nima gap TV va Namanganliklar kanaliga ham maxsus olindi. Siz tomoshabinlaringiz, siz tomoshabinlarning fikri bilan mana shu narsa maxsus olindi. Kommentariyada suv kishilar haqida bo'lmasin, o'zi to'liq intervyu mana oldik, tushunadigan odamlar tushunib oldi bu narsani. O'z uchun kerakli ma'lumot oldi deb o'ylayman, chunki hamma savollaringizni berdik. Yana qanaqadir savol bo'lsa, albatta yozib qoldirasiz kommentariyada. Kattaroq rahmat sizga ham, Jo'razor aka. Ha, salomat bo'linglar. Doim taylaringizdan shomarib yursin. Omad sizlarga.